Mamlakatimizda 100 mingga yaqin talabalarda ish bilan ta'minlanish ehtiyoji mavjud. Ayniqsa ular orasida 7,5 ming nafar chin yetim yoki nogironligi bo'lgan hamda 4,5 ming nafar yoshlar daftari va temir daftarlarga kiritilgan bitiruvchilar mavjud. Ularni ish bilan ta'minlash davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Yoshlarimiz uchun yangi ish o'rinlari ochish, halol mehnat qilib daromad topishi hamda ishga joylashishlari uchun bir qator imtiyozlar taqdim etilmoqda. Olmaliq shahri mavjud kon metallurgiya kasb hunar kolleji hamda kasb hunar maktablari bitiruvchilarini ish bilan ta'minlashda Olmaliq kon metallurgiya kombinati ilg'orlardan. Ta'kidlash kerakki, mazkur muassasalar bitiruvchilari kombinatda ishlashni istaydi. Bu imkoniyat esa kuni kecha 22 nafar chin hamda vasiylikdagi yetimlar uchun taqdim etildi. Olmaliq shahar hokimining 19 iyuldagi xati asosida korxonaning xodimlar bilan ishlash xizmati hamda o'quv markazi tomonidan 8 ta chin yetim hamda 14 ta vasiylikdagi o'g'il-qizlarning ishga qabul qilinish masalasi hal etildi. Elektr jihozlarini ta'mirlash hamda payvandlash ishlari ustasi, ishlab chiqarish kran mashinisti hamda laborant analitik yo'nalishlarini tamomlagan mutaxassis kadrlar ro'yxatga olinib, ayni kunlarda ularni ishga taqsimlash jarayonlari olib borilmoqda. Ta'kidlash kerakki, Olmaliq kon metallurgiya kombinati nafaqat ishlab chiqarish, balki aholining ijtimoiy himoyasi borasida ham ilg'orlardan. Boisi ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlam vakillarini kasbga o'rgatib, mehnat jarayonlariga jalb etish muntazam amalga oshirib kelinadi.